Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Po'lat diskdan tayyorlangan navbatdagi ketmonlarimiz tayyor bo'ldi. Bularni bir do'stimiz оптом ga buyurtma qilishgandi. Tayyorlab berdik. Xudo xohlasa, egasiga jo'natib yuboramiz. Hammasi po'lat diskdan tayyorlangan. Сварка larni ko'rishingiz mumkin. Biron bir nuqsoni yo'q. Mana orqa tomondan ko'rinishlari, bu yuz tomondan ko'rinishi. Hammasi po'lat diskdan bo'lgan. Sifatlari juda a'lo. Kimga mana shunaqa ketmonlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumanida joylashgan Yangi qishloq mahallasi. Kimga mana shunaqa ketmon kerak bo'lsa, tayyorlab beraveramiz, donaga ham, оптом ga ham. Ketmonimizning narxi 200 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Bizning sahifamizga obuna bo'lib, mehnatimizni qo'llab-quvvatlab, layk bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Biz esa ishlashda davom etamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.